Elektrolitik dissotsiyalanış 32-ci test o'zbekcha to'plamda, 31-ci test ruscha to'plamda. 40 litr suvda 34.2 gram bariy gidroksid eritildi. Hosil bo'lgan bariy gidroksid eritmasining pOH qiymatini toping. Bariy gidroksid suvda eritilganda demak dissotsiyalanadi bariy 2 plus kationi va 2 ta OH anioniga. Alfa 100% deyapti. Olingan barcha bariy gidroksid dissotsiyalangan. 34.2 gram bariy gidroksidning molini hisoblaymiz. 1 mol bariy gidroksid 171 gram. 0.2 mol bariy gidroksid chiqadi. Demak, 1 mol dissotsiyalangandan 1 mol bariy kationi, 2 mol OH ioni chiqyapti. 0.2 molidan esa 0.2 mol bariy, 0.4 mol OH chiqadi. Endi 0.4 mol OH 0.4 mol OH. Buni bo'lishimiz kerak 40 ga. Demak. Bunda 0.01 chiqadi. Bu OH ionlarining konsentratsiyasi. Mol taqsim litrda. Chunki 0.4 mol edi OH ionlari konsentratsiyasi, eritma 40 litr edi. 0.01 mol taqsim litr chiqdi. Ya'ni bu konsentratsiyada. pOH topish uchun pOH barobar minus logaritm OH ionlarining konsentratsiyasi. OH ionlarining konsentratsiyasini manfiy logaritmi bu pOH degani. Demak, minus LG 0.01 barobar 2 chiqadi. pOH teng 2 D variant.